Baho berildi. Birimiz qalin bo'libdi. Birinchi chiqgani rusul qoqiluvdingmi? Birinchi chiqgan. O'rtasini ko'rsatdingda. Yaxshi-da. Mana o'rtasi. O'rtasi ham yaxshi chiqdi. Hozir endi o'zini ko'raman. Jasmina Eliz nima deyishdi? Baliq. Pankek mi debdi? Ha. Mantan da ana qilindi. Unda uyga kirib, ana zalga kirib o'tirib olgan da. Mana ustini yopib ketgan. O'qib tamam shuncha. Qatta. Zalga. Bitdimi? Xo'li tushish bir o'qimaydimi? Ham qirilishdan anaqa. Ishini. Ketdikmi? Bir mantar o'qiyini olib beraymi? Aha. Ishiq kerak. Ana ustini yop. Bo'ldi, xo'p, to'xtanglar. To'xtanglar. Mamma tutib olamma. Ketdik. Mana uyimizani. Ma uyimizni obzorib turaman, mini. Просто да. Bu prixodchi uyimiz. Piyoda ayvon. Piyoda zal. Voyay, zalimizga e'tibor bermanglar. Jasmina Mimi Devushka Khan deb qo'ying. Devushka Khan. Qaysi maktabda o'qiysiz? Ha, 30-chi maktabda o'qiyman. Oyizga mehribon ekansiz. Umar salom. Xayr deyibdi. Qayerda turasiz? Toshmida. Safira salom. Jasmina salom. Fatima salom. Bu ketik. Nechinchi sinfsiz? 6-chi sinfman. Nechinchi sinfdim demoqchi ekanman. Yana qachon video chat qilasiz? Bilmadim, bugun qilsam kerak. Jasmina Devushka Khan deb aytishim kerak, siz xodishga aytasiz. Muslima deb bering. Muslima salom. Bitta uzatvoryan salom deyishibdi men. Oling sizga. Fuk, oldingizmi? Ana, bo'ldi, jo'natib yubordim. Shohjahon salom deng. Shohjahon salom. Qalaysiz Jasminaxon yaxshi. Zarina salom. Farangiz salom. Salom Jasmina salom. Mashhur aka salom. Qalaysiz, yaxshi. K-popga qiziqasizmi? Unchalik emas. Ziyoda salom, Toshkentni qayerda turasiz? Yangi Toshmida. Jasmina chiroylisiz, rahmat. Parizod salom. Oyizni ko'rsating, yo'q, ko'rsatolmayman. Nima qilyapsiz? Banki o'tiribman. Артиков сила. Артиков сила. Фарангизе дейди. Хоразмге келе мехмон кырамыз. Хоп. Ширин салам. Айз исимлар нима? Гүлзинат. Нима кылыпсыз? Отырма. Артикова сила. Ой, Артиков. Артикова. Артиков сила. Yuzi ko'rsating, yo'q, ko'rsatolmayman. Qatlisiz, toshkentli. Saidzodaga salom. Uxlasam bo'lmaydimi? Uyqum kelmayapti. Salom, Aziza.
қалайсың?